Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Sizlardan eng bir ko'p beriladigan savol 228-modda bo'yicha amnistiya bo'ladimi? Bu degani narkotik bilan qo'lga tushgan bizning o'zbekistonlik, tojikistonlik, qirg'izistonlik yigitlarimiz. Ularga berilgan muddat 9, 10 yil, bir xillari 12 yil olganlar bor. Shularni ertaroq olib chiqishga imkoniyat bormi, yo'qmi? Shunaqa savollar ko'paganligi tufayli men bugun sizlarga bu videoni olishga qaror qildim. Afsuski, biz bir katta fojiaga guvoh bo'lyapmiz. Ko'p o'zbekistonlik, tojikistonlik, qirg'izistonlik bizning qorako'z yigitlarimiz, opa-singillarimiz narkotik bilan bilib-bilmasdan qo'lga tushyapti. Biz bu haqida alohida video olganmiz. Hozir shu yerdan ssilka chiqadi bu milliy fojiamiz haqida va bundan tashqari advokatlar bilan ham biz bu haqida ko'p marotaba gaplashganmiz. Yana bitta videomiz bor, Shuhrat aka Hamrakulov bilan 228-modda bilan qamalganlar haqida, ularning huquqlari haqida. Hozir yana bitta shu yerdan video chiqadi, ko'rmagan bo'lsanglar ko'ringlar. Afsuski, hozir biz shunday vaziyatga duch keldik. Bizning yigitlarimiz ko'p muddatli sroklarni olib, koloniyalar, turma, selestiy izolyatorlarda o'tirishibdi. Bularning ko'pchiligi zakladkalari bilan qo'lga tushgan va katta ehtimol bilan Rossiyaning sudlari bularga 7 yildan ko'p muddat berishadi. Xullas tasavvur qilaylik, shu 20 yasharlik yigit 9 yilga koloniyaga yuboriladi. Buni ertaroq chiqarishga imkoniyat bormi? Bunga ikkita imkoniyatimiz bor. Birinchisi, uslovno dosrochnoe освобождение, UDO deyiladi. Bu sizga suddan qo'yilgan muddatni yarmisi o'tgandan keyin siz, agarda siz koloniyada hamma qonunlariga rioya qilib, zamichaniyalarsiz, rejimni buzmasdan yashab kelayotgan bo'lsangiz, siz uslovno dosrochnoe ariza berib chiqishingizga imkoniyat bor. Shu tasavvur qilaylik, 9 yil oldi. 4,5 yil o'tirib chiqdi. 4,5 yildan keyin uslovno dosrochnoe ariza berishi mumkin. Ikkinchi yo'l bu amnistiya. Amnistiya degani bu Rossiya prezidenti maxsus qaror chiqaradi va amnistiya asosida bir bayramlarga tegishli yoki qandaydir boshqa bir voqealarga tegishli bu fuqarolar, bu modda bo'yicha sudlangan fuqarolar qo'yib yuborilishi mumkin. Lekin Rossiyaning Dumasining rasmiy ma'lumotiga asosan, agarda 228-modda 2-3 chas bilan sudlangan bo'lsa, bularga amnistiya hozircha qo'llanmaydi. Yaqin vaqtda bo'ladigan amnistiya 228-modda chas 1 bilan sudlanganligi qo'llanishi mumkin. Mening fikrim bo'yicha biz yuristlar, advokatlar shunaqa harakat qilishimiz kerakki, 2023 yilda amnistiya nafaqat 1 chas bo'yicha sudlanganlarga, balki 2 chas bo'yicha sudlanganlarga ham qo'llanish kerak. Rossiya tergov idoralari ham ko'rib turibdi, kim sudlanyapti. Yosh-yosh bolalar, qizlar, ular oxirgacha qilayotgan qonunbuzarlikni tushunishmagan. Bir xillari umuman aldanishgan. Oddiy dastavkani olib borasan, berasan deb ishonib, sudlanishib 8-9 yilga qamalishgan. Men 2023 yilda albatta Rossiya prezidentiga bu haqida murojaat qilaman va bu murojaatda amnistiyani 2 chas bo'yicha sudlanganlarga qo'llanishni so'rayman. Sizlar nima deb o'ylaysizlar bu haqida? Yana nimalar haqida Rossiya prezidentini biz so'rashimiz mumkin? Kommentariyada yozinglar.